Bugun aziz obunachilar, do'stlar, Lunar New Year va Jinganing ikkinchi sezoni keldi va Horrible yo'nalish ham keldi. Shular doirasida paklar ochamiz. Bizda 24 mingta olmos mavjud. Va bunga esa shundan 5 ta, yana 2 dona menimcha, yo 3 ta. 3 ta olamiz. O 8 ta. 8 ta voucherga omadimiz sinab ko'ramiz. Bu yerdan Lunar New Year'da Buffon, Sokrates, Ferdinand, Gattuso, Capdevila, Pizarro, Tillman, u yog'i qiziq emas, shular kelgan. Jingada Kaka, Garincha, Maicon, Antony va Vini. Bu yog'i esa qiziq emas. Biz bu yerdan bitta ochamiz. Walkout bor. Tillman. Hop, yana walkout bor. Yana Tillman. Yana Tillman. Yana bitta ochib ko'ramiz. Endi bermasa kerak. Yana walkout bor. Afshina, Ispaniya. Marcos Alonso. Bo'lmabdi. Endi Jinga yo'nalishida ham ochamiz. No, walkout yo'q. Yana bitta ochib ko'ramiz. Walkout yo'q. Bermadi. Fint qilib ko'ramiz. Bitta fint. Hop, qani. Kaka. Yana bitta Lunar New Year'dan bosib ko'ramiz. Yo'q, oxirgisini esa bundan bosib o'ramiz. Bermadi. Endi extra time ochib ko'ramiz. Bunda futbolchilarni bersa bo'lar ekan. 60 ta. Yo'q, kerak emas. Menga extra time ochgan yaxshi. Bu qoladi, bu ham qolsa Marquez 15 mingta, 16 mingta esa to'rtta ketar ekan. Bizda yangi extra time scout kelgan. Shundan ham ochib ko'ramiz. Biz bundan 4 dona ocha olamiz ekan. Mahrez, Alisson, bitta token berib bo'lsa yaxshi edi. Ekstradan Star Scout ochirasdik. Anthony, Berenda bitta. Bermadi. Huysan. Vaqt. Sizlarga buni tanishtirmoqchiman. Bunda ko'p odam obmen qiladi deb o'ylagan edi, lekin obmen bo'lib chiqmadi. Bunda shu o'yinchilarning kuchaytirilgan holatlari keldi. Olise RVga o'tdi. Oyog'i 5 ga 5. Bu yerda 115 lar ham menimcha bor edi, lekin ko'rinmayapti. 114 lar ham bor bo'ladi. Qaysilar edi ular? Impetni chiqarmadi. Harry Kane oyoq 5 ga 4. Kuchli shootingi bor. Nikita Miney passing va defendingda kuchli. Lamin va Marquez.
O Marquinhos. Ginjadan esa Kaka kelgan. Kakada tezlik, dribling, shooting, passing hamma yo'q bor. Ajoyib futbolchi. Playmaker bor. O'ng oyoq. Va Vini kelgan. 202 tezlik bo'ladi buni full versiyada. Bu ham eng zo'r winger. Maicon kelgan, eng zo'r RB. Garrincha kelgan, bu ham winger. Oyoq 5 ga 4 bo'lsa ham juda zo'r o'ynaydi. Buniki ham 202 bo'ladi. Antony kelgan. Bu ham tezlanishi zo'r, dribling o'ta zo'r. Hozircha bizda shular ekan. Omad kelmadi. O'sha ikkita va bechora Tilmanlar va Alonso o'ynashgandek bo'ldi. Sizlarga esa kattakon rahmat. Komment, like'larni unutmanglar, obuna ham bosib qo'yinglar. 99% odam bez podpiska ko'ryapti ekan. Sal hech-yoshini saysan qilaylik, davay bolalar, podpiska bosinglar. Sizlarga esa kattakon rahmat. Sizlar bilan FC Mobile o'z kanali bo'ldi.